Kecha kechqurun qayerda eding? Anu Rustam bilan. Men boshqasini eshitdim. Masalan, kecha diskotekaga borib qizlarni urabsan, bu rostmi? Nima? Yo'q. Rustam bilan beyzbol ko'rgani boruvdik. Undan keyinchi? Мороженое yedik. Мороженое. Ha, keyin buvimnikiga bordik. Va u yerda yotib qoldik. Tushunarli. Unda Rustamga tel qil. Nima, menga ishonmayapsanmi? Tez, telefon qil. Bunaqa tez. Keyin bas qilasanmi? Ha. Unda tel qilaman. Rahmat. To'xta, ovoz eshitilsin. Yo, jigar, qalaysan? Tinch-uxa. Sanda nima gap? Dam olib yotibman Fortnite o'ynab. Yo, jigar, kecha maza qilardi boru. Sanda nima gap? Bro. Oy, nima gap dedim, bro? Hoy. Jigar kodeksi. Sanda nima gap? Ma'nosi, man zapal bo'ldim, sani qismi eshitdi. Anu jigarim, eshitolsanmi, kechirasan. Aniqrog'i mushugim eshik teshigida tiqilib qoluvdi. Shunga chiqazotuvdim. Manda nima so'rayotganding, jigar? Qani undan kecha nima bo'lganini? So'ra. Eshit.